Koronavirus karantini qachon tugashi mumkin? Bugun bu savolga juda ko'plab mamlakatlarda odamlar javob izlashmoqda, xususan O'zbekistonda ham. Yaqinda esa hozirgi choralarga qat'iy amal qilinsa, bir necha haftalar ichida O'zbekistonda virusni yengish mumkin degan video chiqdi. Bugun davlat tomonidan koronavirusga qarshi olib borilayotgan tadbirlar bu eng to'g'ri tadbirlar. U samarali bo'lishi uchun O'zbekistonda milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash jamoatchilik fondi rahbari Komil Alamjonov buni virus tarqalishi zanjirini uzish bilan izohladi. Kasalligi 10 kundan keyin ma'lum bo'ladi. Kimgadir 15 kundan keyin ma'lum bo'lib, bu yo'q, faqat boshda bir lovullaydi, keyin sekin-sekin kamayib. Xudo xolasa bu bir oydan ichida agar hamma tiq ketmay uyda o'tirib bersa, nolga teng bo'ladi. Ammo rasmiy mutaxassislar bu fikrga qo'shilishadimi? O'zbekiston bosh sanitar vrachi Nurmat Otabekov karantin choralari juda ko'pga cho'zilmasligi mumkinligini aytdi, lekin aniq muddatni bildirgani yo'q. Avvalroq janob Otabekov mana shu bahor oxirlarigacha koronavirus yo'qolib ketishi mumkinligi haqida ham aytgan edi. Koronavirusga qarshi karantin choralari umuman qachon va qanday sharoitlarda bekor qilinishi yoki yengillatilishi mumkin? Karantinni to'xtatish nafaqat O'zbekistonda, butun karantin joriy etilgan mamlakatlarda bu virus tarqalishini oldini olishga bog'liq. Bu karantin qanchaga cho'zilishi mumkin degan savolga bashorat qilish juda ham qiyin. Ammo shuni aytib o'tamanki, karantin cheklovlari asta-sekinlik bilan bekor qilinadi. Chunki ertaga vaksina ishlab chiqarilgandan keyin karantin mutlaqo bekor bo'ladi degan bashoratlar mutlaqo noto'g'ri. Chunki vaksinaning insonga ta'sir qilish muddati ham bor. Shuning uchun karantin muddati men o'ylaymanki, yilning oxirigacha davom etadi. To'liq karantin emas, qisman karantin cheklovlari yilning oxirigacha borishi mumkin. Hozircha ko'p davlatlar cheklovlarni faqat kuchaytirishmoqda. O'zbekiston ham shaxsiy ham jamoat transportini qariyb to'xtatdi. Viloyatlar o'zaro yopildi. Ispaniya esa aprel oyi o'rtasigacha mavjud choralarni cho'zdi. AQSh rahbariyati ham bosimlar ostida yozgacha qat'iy cheklovlar kiritishga jazm etdi. Britaniya esa o'zi kiritgan qisman cheklovlar hali yana yarim yilga cho'zilishi mumkinligini aytdi. Xullas, butun dunyo yopilmoqda. Lekin Xitoy qayta ochilyapti. Koronavirus ilk paydo bo'lgan Uxan shahri va uning atrofidagi millionlab odamlar 2 oy davomida qat'iy cheklovlar ostida qolishdi. Bugun ular ko'chaga chiqishmoqda, ishga borishyapti va yirik korxonalar yana ish boshladi. Xitoy boshqa davlatlarga hozir mutaxassis, yordam va jihozlar yubormoqda. Lekin Xitoy ham hali koronavirus xavfidan butkul xoli emas. Bu mamlakat endi virusning yana qaytib chet mamlakatlardan o'z hududiga kirib kelishidan xavotirda.